Kuvayt'taki Ahmadiyye Şifahanası doktoru hikaye kıladı. Çaması 60 yaşlardaki kanli diyabet hastalıkta çalıngan kişi huzurumda keler idi. Her gel gelgene de, ey Rab, kanli diyabet hastalıkını nimet kılıp bergenin üçün özünge hamd bolsun deyip aytar idi. Bir gel, ama ki, kan tasalligi nimet ekenini faqat sizden eşittim desem, o kişi, ey balam, kan kasali haqiqatda ne'matdir. Uning quyidagicha sabablari bor, deb quyidagi so'zlarini aytdi. Alloh menga ushbu bemorlikni berdi, ammo unda hech qanday og'riq yo'q. Aksar odamlar bemorlikdan og'riq totishadi. Alloh menga ushbu kasallikni muolajasi topilgan davrda berdi. Ko'pchilik odamlar davosi hanuz topilmagan kasalliklarga duchor bo'lishmoqda. Alloh menga nomi shirin bo'lgan qand kasalligini ato qildi. Alloh menga sen kabi tili shirin doktorni uchrashtirdi. Menga shunday kasallik berdiki, har 4 oyda doktorga uchrayman. Qonimni tahlil qildiraman va sog'lig'im haqida aniqlik kiritib olaman. Sabr qilib, shukr qilishim uchun Alloh menga qand kasalini berdi. Bu bilan xato va gunohlarim hech bir mashaqqatsiz mag'firat qilinishiga sabab bo'ladi. Alhamdulillah. Shu kasallik sabab tungi tahajjud namozini o'qiyman. Chunki tunda 2 marta hojatxonaga borish uchun uyqumdan uyg'onaman. Bu Allohning fazlidir. Shukr qiluvchi kishi ushbu muammoni ne'matga aylantirib olgan. Doktor qandli diabet haqida ko'p ijobiy fikrlarni o'qiganman va bu haqdagi yig'inlarda ham ko'p fikrlarni eshitganman. Ammo 2 daqiqa mobaynida bu otaxon aytganchalik kabi ijobiy fikrlarni aslo eshitmagandim dedi.